Ketdimi? Aka, nima qilyapsiz? Uvol qilmang buni, nima? Брусчатка ni sindirganda, aka, narxlarni ham sindirib yuboraman. Nima narxini sindiryapsiz, aka? Bizani брусчатка zavodimizda, aka, 75 ming so'mdan 85 ming so'mgacha брусчатка lar variantlari bor. Yo'q, ey. Kelasiz bizani брусчатка zavodimizga, tanlaysiz, xonadoningizga olib borib, bepul доставка, usta xizmatlarini ham chiroyli qilib, kelishilgan holatda qilib beramiz, aka. Bu xizmatlar qaysi territoriyada amalga oshadi? Buxoro bo'ylab, aka, bu xizmatlarimiz Buxoro bo'ylab qilib beramiz. Buxoroni Olot tumani bo'ladimi, Romitan tumani bo'ladimi, qishloq, u chekka qishloq bo'lsa ham bizga farqi yo'q. Zo'r taklif beryapti ekan. Qaranglar, akalar, брусчатка ni har qanaqa variantlari bor. Mana sindirganda sindirib yuboraveramiz, akalar. Buxoroda брусчатка ni eng arzon olib borib beradi. Xizmat olib borib berish ichida. Bundan tashqari qo'yib beradigan xizmatini ham arzon narxlarda qilgizib beradi. Shu akamizni nomerini qolgizaman. Xudo xolasa, ishlaringizni ko'ngildagidek qilib beradi. Bemalol telefon qilasizlar. Брусчатка dan tashqari bu akada газоблок, пеноблок, xullas qurilishingiz uchun kerak bo'lgan любой narsani topib berishi mumkin ekan. Shu akaga aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol aloqaga chiqaveringlar, chiroyli qilib xonadonlaringizni брусчатка, газоблок, пеноблок, термотраверти, tosh gilam mahsulotlar bilan to'ldirib, chiroyli qilib beramiz. Zo'r.